Kelib qolsa, o'sha olib kirmanglar, o'sha oldiga vinodan to'kib tashlanglar. Ha, ovqat bermanglar. Nimaga desa, chunki tez mast bo'lib qoladi-da. Mast bo'lib qolib, bir-birini quvib chiqib ketadi o'sha qarab keyin. Qutulamiz. Hozircha traktorchiga emas, to'y boshlamayapti. Keldimi? Kel, ey xayriyat. Qani ichkariga marhamat. Yangi sochada olib chiqinglar. Qo'lga issiq suv quy. Ichkari uy bo'shmi? Ichkari uy bo'shmi deyapman. Nima? Kim o'tiribdi? O'qituvchilar? Chiqar tashqariga hammasini. Tashqariga chiqar, joyini topa oladi. Ichkariga traktorchilarni olinglar. Traktorchi bilan o'qituvchi mayli to'g'ri kelib qolibdi bir-biriga. O'zini ustozini ko'rib xijolatimish traktorchi. Padaringga la'nat. O'zim o'qitgandim-ku seni. Esingdami? Bir olarding, bir. Mani rahmim kelib senga ikki qo'yardim. Bugun endi odam bo'lib mani o'rnimdan turg'izib yuboryapsan meni.